Xo'sh, yaxshi. Men bitta World yasadim va men bu World'da kuchayishim kerak. Xo'sh, endi esa biz World'ga kirib nima qilamiz? Endi menga birinchi o'rinda qishloq bosib olishim kerak. Va bu qishloqni bosib olgandan keyin men qolgan joylarni bosib olaman. Lekin avval o'sha qishloqni topishimiz kerak. Xo'sh, bu qanday yo'l? Bu g'alati joy qanday ekan? Shu yerga kiramiz yo'qsam. Bu qandaydir g'alati shaxtaga o'xshabdi. Xo'sh, bu qanday ruda bo'ldi? Lekin qiziq emas menga. Xo'sh, va nihoyat qishloq topdik va biz u qishloqqa tezroq borishimiz kerak. Mana men qishloqqa yetib keldim. Endi men o'zimga uy tanlashim kerak. Qaysi uy menga? Xo'sh, mana bu uy menga munosib va uy eshigini ochsam uyda Jamol bor ekan. What? Men o'zga Jamol uydan haydadim. Xo'sh, Jamol, sen o'zing yangi uy topsan deb men umiddaman. Sog' bo'l, salomat bo'l, onqaynoqsa omading bersin. Xayr, menga yig'lama, ko'zingni siydirga seni. Itak, bu uyda nimalar bor ekan? Televizor, har xil jihozlar, xo'sh, bu qanday ko'rsatuv bo'ldi? To'g'risi tushunmadim. Ya bu nima bo'ldi endi? Qiyshiq basharalarmi? Ular sizlarning gapingizni tushunmadim. Men nimalar deyapti bu ikkita jigarlar ko'rsatuv. Xo'sh, bu nima bo'ldi endi? İbbalate bu gele ko'rsatuv o'shakan ekan. Tek oxirigacha qaraylik. Turib qolay. Bu nima bo'ldi endi? What? Oxirigacha qaraylik kemiramiz nimaligini. Yo'q, bu qanday ko'rsatuv bo'ldi? Men chigirma it ovqati. Itak, bu qanday reportaj bo'ldi? Bu qanday reysa bo'ldi? Aylanmaning tushunmadim. Shuna Hera Ibrahimov bu. What? Biladi. Itak, bu nima bo'ldi endi? Bu qanday ko'rsatuv? Men bu ko'rsatuvni tushundim. Bu ovqat tayyorlash ko'rsatuvi ekan. Bizga hozir bu qiziq emas. Itak, bu menmi? U mencha chiroyliman ha, voyjana. Itak mayli. What? Uni kompyuteri ham bor ekan. Bola kompyuterga uxlaydi-yu. Mayli, ular bir o'ynab ko'raylik chiqani. I'm going to be showing you guys how to make toast. Some people are quite intimidated when it comes to making toast, but all you've really got to do is stick your sliced bread into the toaster and then turn it on. Men zerikdim. Itak, bu andada nimalar bor ekan? Qani ochqinish. Yaxshi narsalar yo'q ekan, mayli yuta olmaz ekan. Mayli, endi sizlar chiqdi nima qilsam bo'ladi? Bu qanday joy bo'ldi? Itak, lamshga amlas. Menimcha bu yer kutubxona. Albatta bu kutubxona bitta topdim, bu-ku. Mayli. Endi esa biz tezroq bu yerda boshqa bo'lishimiz kerak. Lekin menga hozir 3-4 ta bloklar kerak va ularni sindirib olay. Itak, endi menga qishloqlar kerak. Xo'sh, qishloqlar. Endi men sizlarning qurolingiz o'rnini hamma tushunarlimi? Alo, bular. Uni emas. Itak, meni eshitsizlarmi? Voy bular. Parva qilmayapsizlarmi sen? Gami. Mayli, o'zim bitta boshlaymiz. Xo'sh, janoblar, meni qurol bo'lishimni istaysizlarmi, a? Yo'q. Uni nima? Xo'sh, janob, istayman. Xo'sh, yaxshi, zo'r topdingiz. Itak. Bolakay. Sen meni qurol bo'lishimni istaysanmi? You suck. Yalla, yo'q aka, yetimcha. Mana. Itak. Siz meni qurol bo'lishimni istaysizmi? Yo'q. Rostdan ham. Axir bu qoraga sizga qat o'ylalar. Menga pashondan. Bitta ham tayyor. Xo'sh, bu. Birodarim, sizga bir savol beraman. Siz menga to'g'ri javob topasiz. Qanday boshlaymiz? O'sh, meni qurol bo'lishimni istaysizmi? Yo'q. Rostdanmi? Yo'q, istaymasman. Yaxshi. O'sh, bo'laga, mayli bir. Tak. Ular barcha qishloqlar diqqatiga. Endi esa sizlar menga ishlaysiz va men katta haykal qo'yishimiz yo'q, hammangizni o'ldiraman, tushunarlimi? Hamma o'g'liga hamma ishga. Davay. Janob, sizga haykalingiz bitdi. Rostdanmi? Jiddiy. Nima endi bu? Onang Ifloslar meni üstüne kulüpsen masalada endi hammani yo'q qilaman ifloslar. Qadringga zellandim. Endi hammani yo'qsizlar. Yana masab yo'q kelar seni kisa to'g'ridan beraman. Mana qo'y.
bu seri. Sizlar tushunib bilasanlar meni. Meni kirib deb qo'yibdi. Hammani yo'q qilaman senlarni. Qani boboy yo'q keling. Seni ham qo'yib ketdi. Namaslar. Hammangizni yo'q qilaman. What? Omading. Xo'sh, bu qishloqqa normal hozir bilan yaxshilik gaplashamiz. Xo'sh, bolakay, senga bir savol beraman. Yo'q, xo'sh. Voy, to'xtab tur, seni axir o'ldirayotganim yo'q-ku, xo'sh. Xo'sh, menga bo'ysinasan, tushunarlimi? Yo'q. Itta. Xo'sh. Haykal optini qarang, jana huy etib qiladi. Sen mendan bekilaman deb o'ylayapsanmi, bolakay? Men seni topib qoldim, ajikuku. Xo'sh, mana bu ikkitang ham bu yoqqa kelib chiqani. Xo'sh. Voy, ahmoqlar, sen shu yerda meni xo'rib bo'laman deb o'ylaysan. Hozir senlarni bo'lma deb ortib kelib boraman. Bitta qo'shamiz. Men tayyor. Endi esa qolgan joylarga o'tishimiz kerak. Xo'sh, yaxshi. Hammasini aktivlashtirdim. Otlashlar. Xo'sh, jeterlaselar, yo'n tezishini. Ibli. Xo'sh, endi biz sen bilan birgalikda hamkor bo'lib ishlaymiz. Bundan xursand bo'lishing mumkin. Qo'yarsan. Faqat men seni sodiqligingni tekshirishim kerak. Tak, sen mana bu uyga kir. Lekin nimaga? Sen menga ishonib kiravergin. Yur. Lekin nimaga? Sen jim tur shu yerda. Gap ko'p, gap kimga yo'q, jitlarga yo'q. Shuning hozir jim tur. Qani hozir ko'ramiz. Qani sodiq ekansan. U menimcha parcha bo'lib ketgan. Qani uni ko'raylik-chi. What the fuck? Qanday qilib? Lekin maylam ketmading, axir sen grandan nagli tagida ustida turganding-ku. Yo'q, men seni baribir o'ldiraman. Xo'sh, mana jidi. Endi biz sen bilan birgalikda bu yerlarni uzattir va katta qilamiz, kasr quramiz. Ittak, faqat bu jitlar, ammo biz bular bilan birgalikda qo'shin tuzamiz. Bu yerni qasr qilamiz, jigarlarim. Faqat men mana bu yerlarni yo'q qilishim kerak xolos. Lekin men kirib chiqarchi bu yerga hali umuman kirmadim. No'da, qanday joy bo'ldi? Menimcha bu yer o'xshayapti tualetga. Hojatxona aniqroq, endi tualetmaskan. Tak, shukran. Mayli, kranlar. Xo'sh, bu ikkita shitirma qilyapti. Sendaqa iflos haromalarga bu yerda o'rin yo'q. Hozir bu yerni tozalaymiz. Hammang yo'q qilaman. Like bosinglar.